Assalomu alaykum obunachilar. Navbatdagi proyektimiz katta maydonli, shikarniy podключ faqat ko'rpa-döşak maktab yoshimondagillar uchun zo'r joy chiqdi obunachilar. Pagodasi ham вообще boshqacha, dinch mahalla, hamma narsasi tayyor, suv, gaz, svetidan muammosi yo'q. Faqat girib yashash kerak bo'lgan joylardan birisi. Hozir qisqacha adresini tushuntiramiz va joy haqida ma'lumot berishni boshlaymiz. Qarang, chap tarafga qarasangiz, Urganch Ray Center Palma do'koni orqasi bilan kelasiz. Adashmasam 100-150 metr yursangiz, shu yerda joylashgan. Travertilla qilingan, naveslar, kaziroklar qilingan, eshikni high-tech variant, sifatli, og'ir eshik yaxshisidan qo'yganmiz dedilar. Travertini ham yaxshisi, mo'yshisini bellarimiz qo'yilgan, bemalol bir mashina turadi. Bu ham tomon bo'ladi. Xullas, obunachilar Ray Centerda ko'pchilik biladi, agar shu nomerlarga yozsangizlar, lokatsiya ham to'shab beriladi. Hozir ichanni obzor qilamiz. Metat turganlar bo'lsa, bir like ni bosib turing. Barish prixoshya qismimiz, bu yerimizda rakovinalar o'rnatilgan, sifatli, katta razmerdagi dekor panel emas, kafel bilan ishlangan. Mo'ysha oboy gulli bo'ladi. Chiqaverishimiz berni o'zi topli pol va xonadonimizni hamma yeri 100% topli pol. Balandligini alohida e'tibor etasiz, bir qismini ko'rib tursiz. Ara-arasiga hozir ko'rasiz. Girishimizda o'ng qo'limizda zal qismi bo'ladi. Eshiklar ham eng sifatlisidan, zo'rlaridan ishlangan obunachilar. Razmer ham keng olingan, 6 metr, 4 metrda ishlangan, mo'ysha oboydan chiqqan, ustidan alohida e'tibor etasiz, dekoratsiya bilan ishlangan, qora foni, qora lyustralangan va yonboshlari galogen. Endi perdelarni alohida mavzu, ayollar ko'rib o'tirgan bo'lsa, kommentariyada yozib bering, chiqqan obunachilar. Gilamlar qaranglar, ipak gilamlardan döşalgan. Berimiz ham topli pol. Va alohida qaranglar obunachilar, to'g'ri eshikda to'g'ri ozgina deysizlar, lekin detalli va obunachilar, daborlar addeli endi bu ekan. Daborlar addeli keyin eshikka qaranglar. Eshikni oddiy oyna qilsalar ham ichida bo'ladi, kvadrat ichida. Lekin mening qoshliqlardan bo'lsa addeli narx yuradi. Ham balandligini alohida e'tibor etasiz, va bir alohida narx bo'ladi obunachilar, ustidan pul minadi. Gilamlari Venetsiyanki uslubidan foydalangan ekan, birimiz 3 gilam bir-biridan qo'shadon qilib qo'yilgan. Maloshi svetdagi oboydan chiqarilgan, balandligini qaranglar obunachilar, bu ko'rib turib, bu joymi yo to'yxonami deb berasiz. Voqea boshqa narsa, girgan vaqtingiz oddiy joyga kirganingiz bo'lasiz, yana keladigan bo'lsa to'yxona olib ketadi. Restoran ham kattasidan zakaznoydan ilingan, ustida naqsh bilan ishlangan bo'ladi. Yonboshlari galogenlar qo'yilgan, katta razmerdagidan registrlar tushgan. Xonadonimizni berimiz ham, ya'ni dalon qismi ham topli pol. Kattasidan bir televizor qo'yib berasiz, berimiz вообще boshqa narsa bo'ladi. Giraverishingizda chap qo'lingizda yana bir xonasi bo'ladi. Xohlasangiz spalni, xohlasangiz bir zal qilib bersangiz ham bo'ladi. Endi berimiz ko'pincha spalni ham moslashgan desak ham bo'ladi obunachilar. Razmer ham kenggina, razi 5,5 metr 380 bo'ladi obunachilar. Va hamma xonaning oynalari zabor qilingan, sifatli romadan qo'yilgan bo'ladi. Ishlanadi obunachilar, balandlardan ishlangan qaranglar. Xo'p, navbatdagi xonasi bu zal. Zalnam o'zine yarasha gilamlardan foydalanib turadi va однотонный Atacento uslubidagi gilam. Oboylardan qilingan. Berimda bir lyustra, yonboshlari galogen va bog' tarafga qaragan oynasi registr tushgan. Topli pol berimizda obunachilar. Endi to'g'ri o'tali obunachilar, shu mehmonxonasi вообще boshqa mavzu ekan. Mehmonxonalari необычный etib ishlangan. Berimizda nima deymiz? Klassik uslubidagi gilamdan foydalanilgan, gilama qo'shadon etib oboy qilingan, oboya qo'shadon etib lyustra ilingan. Lyustra ham klassik model, hamma narsasi klassik. Ya'ni ko'rtirsiz, buni ham gulizdan saylanilgan, gilam bir-biriga kollaboratsiya qo'shgan vaqtda bir chiroyli chiqishi uchun. Razmeri 7,10, enini adashmasam 4, 390 chiqadi, 4 metr obunachilar. Galogenlar bilan ishlangan, suv, gaz, svetidan muammosi yo'q obunachilar. Xohlasangiz registrda, xohlasangiz topli polda qizdirsangiz bo'ladi. Razmeri umumiy maydoni 420 metr kvadrat bo'ladi. Yana to'g'ri keladigan bo'lsangiz, endi xonalarni to'g'risini aytaman, horib ketasiz ekan xonalarni yurib. Berimiz ham spalni xonasi bo'ladi. Bog' tarafidan qaragan obunachilar. Jaluzisini qarang, sifatlisidan qo'ygan musoqa beklarlar. Jaluzilar namozni bilasiz, har xilisi chiqib ketgan. Endi obunachilarimiz ichida jaluzichi bo'ladigan bo'lsa, albatta kommentariyada yozib qoldiring. Yon tarafini bog' tarafiga qaragan bo'ladi. Kalyonli, sifatli plastik romlar obunachilar. Beram registr tushgan, topli pol, high-tech uslubidagi oboy va o'zini yarasha. Qaranglar, har bir xonaga e'tibor etgan bo'lsangiz, bir-biriga qo'shadon oboy, lyustra, gilamdan foydalan. Gilam ustidan ham ko'rsing. Ustidan neobishni chiqarilgan, berimiz ham aytganimizdek boshqacha bo'lgan. Bu yerga garderob qilib bersangiz ham bo'ladi ekan. Garderob so'rashgan. Endi oshxona kralichalari ayollar uchun eng qiziqganda keldik. Giring.
Gelin endi buni ko'rsatmasak olmaydi. Ayollar bemalol o'ynab, yulib, qo'shiq aytib, karaoke qilib, kattagina oshxona bo'ladi. Kuxnyasi dimging olingan ekan. Obyektlarlar eng yaxshidan ko'rganmiz kuxnya mebellarni, masalan, haqiqiy mramor, doshdan ishlangan alyumin yoki damir emas. O'rnatma mebel zakaz bo'yicha ishlangan. Bu yerda vitishkalar ham zakazdan, ya'ni mebelni bo'ladi. Bu yerni ochib beradigan bo'lsangiz, birdan vaj qo'yib bersangiz ham bo'ladi. Bu gaz plita emas, bunaqa gaz plitani mebelni o'rnatma varianti qo'yilgan. Mexanizmlari hammasiniki dovchish mexanizm. High-tech uslubidan foydalangan ekan. Gilamlar ham shunga yarasha etganlar. Bu ham stal neob ishlanadi. Bu dalonimizning oyna qismi. Berimizda отопление joyi, ariston, duh-konturli kotyol, stabilizator, ehtiyojisini nasos, filtr, xullas hamma regulovka qilinadigan joylar, teplый pol, hamma narsa shudan qilinadi bunaqa. Undan tashqari avtomatlar ham oddiy har bir xona uchun. Berimizda esa albatta sanuzeli bo'ladi. Sanuzilimiz ham teplый pol, endi menimcha aytib o'tirmaganimiz shart emas bunaqa. Hamma narsasi yangi, hali xonadonda nima deymiz, yashalmagan bir kun ham. Endi bog' tarafini keling, bog' tarafini obzor qilamiz. Bir stop. Voy bu obunachilar bu bog' tarafni o'zida bir proyekt tuzib turib bir qurilish boshlab bersa bo'ladi-ku bu yerda. Детский площадка deysizmi? Basseyn deysizmi? Огород deysizmi? Mevali daraxt deysizmi? Dam olish zonasi deysizmi? Nima qilsangiz bo'ladi obunachilar? Menimcha hamma narsa qilsa bo'ladi. Bu yerni basseyn, детский площадка, bu tarafini огород. Menimcha yetarli obunachilar. To'rinda yozgi hojatxonalari, sklad desangiz, sklad qurib o'tirmaysiz, unda bu ana to'rinda, bu tarafda. Mayda-chuyda vajangizni qo'yish uchun joylari. Xullas obunachilar, bu joyimizni endi to'g'risini aytaylik, $130,000 dedilar. Uning narx bo'lmaydi. $100,000 so'radilar, bermadim dedilar. Maqtishtir sanitlar dedim, $110,000 beramiz dedilar. Telefon nomerlarini ekranda qoldiramiz. Umumiy maydon 420 metr kvadrat. Raycenterdan minning joyini chiqishi kam. Birinchi qavat, bir qavatli bo'lgani bilan ham yer maydoni katta, enli joy. Nima deymiz? Oqtiq cho'g'liqlarimiz bilan hajat yoshadigan joy. Haja bo'lamiz, albatta yarib qo'yinglar. Nima deymiz? Variantlari bo'lsa ekrandagi nomerlar orqali to'g'ri joyning egasini bog'lanasiz. O'rtada hech qanday posrednik bo'lmaydi. Skvojinlar ham chiqargan ekan, qarang. Огородni kattaligini qarang. Bir ishora bir basseyn zo'r tushalang jog'lanasiz. Basseyn shuning bo'ladi. Xullas sog' bo'ling, salomat bo'ling. Har bir joy olaman deb joy qurib, yo bo'lmasa niyat etib yurganlar bo'lsa, bir like bosib qo'ying. Inshaalloh siz ham shuning joylardan kamda nasib etsin. Salomat bo'ling.